Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Navbatdagi obyektimizda gazon chiqish jarayoni. Bu obyektimizda ro'parasi 6 kun oldin sepgandik gazon urug'larini, yerlarini tayyorlab tekislab, poliv sistema. Gazonlarimiz chiqish jarayonida juda ham chiroyli bo'lib, maysa holatda chiqib kelyapti. Hali to'liq chiqib bo'lmagan. Где-то 60% ga chiqib qoldi. Yana bir haftada polniy zelyoniy holatda bo'ladi. Poliv sistemalari bor. Suvlarni sepadi. Qachonki suv sistemasi zo'r bo'lsa, gazon juda ham chiroyli holatda chiqib keladi. Ichkarida ham joylarimiz bor. Bu kartamizda ham gazonimiz chiqish jarayoni. Bu yerda ham suv sistemalari juda ham chiroyli holatda qilingan. Bu kartamizda ham gazonlarimiz maysa bo'lib juda ham chiroyli holatda chiqish davom etmoqda. Ma'lumot uchun aytib o'tamiz. Bu yil yozuv bilan to'xtagan yo'q obyektlarimiz. Issiqda ham sepsa bo'ladimi deb klientlarimiz yozishadi. Sepsa bo'ladi gazonni. O'zini maxsus texnikalari bor sepishni. Birinchi o'rinda suv sistemasi o'ta ham chiroyli holatda bo'lishi kerak. Poliv sistemasi. Tepasiga soya setkalaridan tortgan holda, chunki kun juda ham issiq bo'lyapti. Soya setkan tortib, poliv sistemani juda ham zo'r qilingan holda sepsa bo'ladi. Kanalimizda biroz muammo bo'lib qolganligi sabab qilib o'tgan obyektlarimizda ko'rsatolmay qoldik. Xudo xolasa bundan buyog'iga kanalimizga joylab boramiz. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Yana bir haftada yer polniy zelyoniy zona bo'ladi.